Bismillahirrahmanirrahim. Siz bilan bizning xalqimiz o'zining yaqin tarixida bir qancha noxushliklarni yashab o'tgan, jumladan aynan dinimizga bog'liq bo'lgan ko'pgina noqulay, yaxshi bo'lmagan holatlar xalqimizni boshidan o'tgan. Oldingi tuzum davrida dinga qarshi turli choralar, tadbirlar qo'llangan. Oqibatda xalqimiz o'zining dinidan bir muncha uzoqlashgan. Ana shu e'tibordan diniy ta'lim, diniy tushunchalar, dini ma'lumotlarimizda nuqsonlar, xatolar, noto'g'riliklar o'rnashib qolgan. Misol uchun bugun siz bilan biz so'z yuritmoqchi bo'lgan har bir mu'min musulmonning qalbida lozim, lobud bo'lgan maqom taqvo haqida ham tushunchalar alg'ov-dalg'ov bo'lib noto'g'ri tarafga burilib ketgan. Yoshligimizda taqvo, taqvodor degan so'zlarni eshitsak, uning atrofidagi tushunchalar, bizga aytilgan gaplardan taqvodor odam juda ham kiyimlarini past darajadagisini kiyib, qovog'ini solib, yerga qarab yuradigan isqiq bir odam bo'ladi. Uning butun qiladigan ishi nim qorong'i xonaga kirib olib, tasbih o'girib o'tirish bo'ladi. Biror bir taraqqiyotni, yaxshilikni ko'rsa, o'zini olib qochishi kerak bo'ladi degan tushuncha o'zimizda xayolimizga kelar edi. Ba'zi bir kishilardan buni so'rab, haqiqati qandoq ekan deyishga ham imkon yo'q edi. Har kim o'zini xayolidagi narsani mana shu haqiqat deb odamlarga aytar edi. Lekin shu taqvo so'zida bir yaxshilik borligi, o'zini har xil narsalardan, xususan harom narsalardan tiyib turadigan odam taqvodor bo'lsa kerak degan xulosalar ham chiqib turar edi. Mana alhamdulillah dinimizni asta-sekin o'rganib kelib, endi qalbga oid, ichki fiqga oid, qalbni poklash, uni tiklash va boshqa masalalarni ham asta-sekin o'rganib kelyapmiz. Mana shu davomida endi bilsak, bu taqvo bo'lsin, ixlos bo'lsin, yana boshqa barcha maqomlarni o'zining ilmiy asoslari bor ekan. Ularni lug'aviy ma'nosiyu ulamolarning tarafidagi istilohiy ma'nolari bor ekan. Bularni har birini Qur'ondan, hadisdan dalili bor ekan. Juda buyuk bir ilm ekan. Allohga shukrlar bo'lsin kim imkonimiz boricha mana shu haqiqatlarni oz bo'lsa-da o'rganish baxtiga bizni muyassar qildi. Ana o'sha taqvo haqidagi alg'ov-dalg'ov tushunchalar, ilmiy asosga asoslanmagan tasavvurlar endi sekin-sekin bizni yodimizdan ko'tarilib, ilmiy asosdagi oyat va hadis bilan dalillangan haqiqiy ma'no, haqiqiy ma'lumot, haqiqiy tushuncha bizni ongimizdan joy olishi kerak, qalbimizga o'rnashishi kerak va ana o'sha sifat asosida harakat qilishni, tasarruf qilishni ham yo'lga qo'yishimiz kerak. Taqvo so'zi arab tilida saqlanish ma'nosini anglatadi. Vaqo yaqi yuqoyatan maslaridan olingan. Bir narsani yomonlikdan himoya qiladigan, zarar yetishidan to'sadigan narsani arablarda taqvo
deyiladi. Misol uchun birovni boshidan oftob urib tursa, shu oftobdan saqlanishni ham viqoya deyiladi, taqvo deyiladi. Chunki o'zini, boshini, tanasini oftobdan yetadigan zarardan to'syapti, saqlayapti. Ana o'shani taqvo deyiladi, viqoya deyiladi. Bemor bo'lishni oldini olish uchun, ya'ni kasal bo'lib qolmaslik uchun ko'riladigan choralarni ham arablarda al-viqoya sihhiya deyiladi. Sog'liq uchun, demak, saqlanish, ya'ni sog'liqni saqlash choralari deyiladi. Ana mana shu lug'aviy ma'no hisoblanadi. Yomonliklardan saqlanishni barcha turi taqvo deyiladi. Hazrati Umardan odamlar so'ragan ekan, taqvo nima? Bizga tushuntirib bersangiz. Endi u vaqtdagi kishilar, xususan Hazrati Umardek buyuk arablar, mo'min musulmonlar lug'atni daqiq joylarigacha o'zlarini tabiatidan chiqadi ularda. Madrasaga borib o'qishmagan, qandaydir fan nomzodi yoki magister yoki boshqa nimasini yodlashgani yo'q. Lekin ularni tabiatida o'rnashgan narsa. Hamma narsani tabiiy holda bilishadi. Juda katta ilmga ega odamlar bo'lishgan. Shunda Hazrati Umar taqvoni lug'atda arablar quyidagicha tushunadilar deb aytganlar. Katta bir maydon. Maydon to'la tikon o'sib turibdi. Bir odam poychasini tizzasigacha shimarib olib, ana shu maydondan oyog'iga tikon tegizmay o'tib ketsa taqvo qilgan bo'ladi deyman. Demak, ketyapti-da, ehtiyot bo'lib shu tikon oyog'ini tagiga ham, ustiga ham, boldiriga ham, ichkariga tegmasin. Shunchalik ehtiyot bo'lib, haligi tikonlardan qochib, saqlanib, oyog'ini saqlab o'tib olgan odamni taqvo qildi der ekan. Ya'ni ki tikon kirishidan oyog'ini saqladi. Ana bu dunyodagi gunohlar, shariatimizda gunoh deb atalgan barcha amallar maydondagi tikonlar. Ana mo'min musulmon odam taqvosi bo'lmasa, darrov oyog'iga tikon kiradi, yura olmay qoladi. Qonaydi, yara bosadi, ish chatoq bo'ladi. Ular turibdi-da. Ana endi o'sha yerdan sog' o'tishi uchun taqvo degan amalni qilish kerak. Ana maydondan o'tayotib gunoh tikonlariga oyog'ini, badanini urmasligi kerak. Saqlanish kerak. Taqvo qilish kerak. Ana taqvoni lug'atdagi ma'nosini Hazrati Umar radhiyallohu anhu mana shu tarzda sharhlab tushuntirgan ekanlar. Ruhiy tarbiya mashoyixlari, qalb kasalliklarini tabiblari ulug'larimiz taqvoni bir-birini to'ldiruvchi bir necha ta'riflar bilan ta'riflashgan. Shulardan imomi Rog'ib Asbihoni aytadilarki, shar'iy urfda taqvo nafsni gunohdan saqlash harakatidir. Bu shariatda man qilingan narsalarni tark etish bilan yuzaga keladi. Va ba'zi muboh narsalardan o'zini tiyish bilan mukammal bo'ladi. Ana shariatda, urfda taqvo nafsini, o'zini, har bir odam o'zini gunohi borki shundan saqlashi. Gunohlardan saqlangan odam taqvodor nomini olar ekan. Buning uchun o'sha shariatda man qilingan barcha narsalarni qilmaslik kerak ekan. O'sha bilan birga uni qilib turib, bu endi birinchi dastlabki hamma qilishi lozim bo'lgan ish ekan. Uni ustiga ba'zi bir ruxsat berilgani uncha yaxshi emas.
ishlardan ham o'zini tiysa, taqvosi mukammal bo'lib yuqori darajaga chiqar ekan. Imomi Ferizobadi taqvoni ta'riflab aytadilarki, taqvo kishining barcha zararli narsalardan, ya'ni ma'siyatlardan va keraksiz ortiqcha narsalardan o'zini saqlamog'idir. Shu e'tibordan taqvo gohida farz bo'ladi, gohida nafil bo'ladi. Ana Ferizobodiyni ta'riflari, so'zlari boshqa bo'lsa ham narganga yaqinroq. Barcha zararli narsalardan, ya'ni ma'siyatdan, gunohdan. Ana bu yerdan biz tushunamizki, bizi dinimizda nima narsani gunoh desa, u bugungi tilda zarar degani. Islomda aroq ichish gunohmi? Bu demak zarar. Zino qilish gunohmi? Bu zarar. O'g'irlik gunohmi? U zarar. Yana nimaiki gunoh bo'lsa, zararli chiqaveradi. Shu taroziga solib ko'rilaveradi. Shariatda nima zarar, gunoh degan bo'lsa, harom degan bo'lsa, shu zarar degani. Hammasi ochiq-oydin ko'rinib turibdi. Yolg'on zarar yoki gunoh. Yana boshqa, yana boshqa. Ba'zi bir narsalarni bugun o'zi harom deyapti-yu, bizning ko'zimizga zarari ko'rinmayapti, aqlimiz yetmayapti. Bu xatomikin deyishni o'rniga, bu o'zi to'g'ri-yu, mani aqlim yetmayapti degan afzal bo'ladi. Chunki ertaga chiqadi bu. Odam zotining ilmi ko'paygandan keyin buni kashf qiladi-da, shariatda bekor aytmagan ekan deyiladi. Bunaqa narsalar har kuni chiqyapti. Ana shu ma'siyatlarni zarar deyishini o'zi bizning dinimizning buyukligini bitta alomatidir. Ya'ni bizning dinimizda inson zotiga zarar yetkazadigan har bir narsa gunoh deb aytilgan, man qilingan. Buni man qilishdan Allohga foyda yetmaydi, odamlarning o'ziga foyda yetadi. Odamlarga zararli narsalarni qilmaslikni majburiyatga aylantirib qo'ygan Alloh taolo. O'zlari uchun yaxshilik qiladi shunda. Bu dunyosi uchun, oxirati uchun. Shu bilan birga ortiqcha keraksiz narsalarni ham qilish taqvodorlarga munosib emas ekan. Juda zararli emas. Shariatda harom deb aytib qo'ymagan u, keragi yo'q narsa. Umrni bekor o'tkazadi, mol pulni bekor sarflashga olib keladi, yana qandaydir boshqa behuda, befoyda narsalar yuzaga keladi. Mana shularni ham qilmaslik taqvodorlarni demak urfiga, odatiga aylanishi talab qilingan ekan bu ta'rifda. Ana shu e'tibordan deydi, taqvoni bir qismi farz bo'ladi, qilish kerak, qilmagan odam gunohkor bo'ladi. Bir qismi nafil bo'ladi, xohlagan qiladi, o'ziga fazl topadi, xohlagan qilmasa hechqisi yo'q. Talq ibn Habib rahmatullohi alayh taqvoni ta'riflab aytadilarki, taqvo Alloh subhanahu va taoloning fazlidan umidvor bo'lib, uning nuri ila unga to'at qilish va Alloh subhanahu va taoloning azobidan qo'rqib, uning nuri ila u man qilgan narsalarni tark qilishdir dedi. Bu ta'rif biroz badiyroq, shoirona ta'rif chiqqan. Demak, bu yerda o'sha taqvo qilayotganda niyat ham borligini qo'shib qo'ygan. Ya'ni taqvo ishini qilayotganda Allohni buyrug'iga binoan qilyapman, shuni qilsam Allohni fazliga erishaman yoki azobidan qutulaman degan niyat ham bo'lar ekan. Uni ustiga yana aytibdiki, Allohning nuri bilan, ko'rsatmasi bilan, ta'limoti bilan shariatga muvofiq qilib qilinadi. Ana bir yaxshilik Alloh amr etgan narsalarni Alloh amr etganida shu amriga muvofiq qilib shariatda ko'rsatganidek qilayin desa va Alloh buni man qilganida shuni shariatda qanday ko'rsatilgan bo'lsa shunday qilib amalga oshiray degan niyat man qilgan odam taqvodor bo'lar ekan. Ana demak, taqvodor ma'lum bir kiyimni kiyish emas, ma'lum bir qiyofada yurish emas,
yoki qayerdadir bir chakka ovloq joyda qorong'i joyda o'tirish emas yoki qandaydir bir demak zikrlarni qilishni bilan chegaralanib qolmas ekan insonni hayotini butun hamma atrofini qamrab olingan ekan qamrab olishda haligi gap barcha zararlardan o'zini tiyish va barcha yaxshiliklarga o'zini urish Alloh buyurgan narsalarni qilish Alloh qaytargan narsalardan qaytish ana shu ish taqvo deyiladi va ana shu ishni amalga oshirish bilan banda o'zini do'zaxni o'tidan saqlagan bo'ladi taqvo taqiya qilgan bo'ladi mana shu haqiqatni biz yaxshi tushunib yetishimiz kerak taqvo juda katta ko'lamdagi qalbiy amaldir boshqa sifatlardan ko'ra qur'oni karimda taqvoni zikri ko'p kelgan 175 ta oyatda taqvo zikr qilingan qur'oni karimda bu juda katta adad taqvo sifati 175 oyatda bor taqvo tavhid ma'nosida ham kelgan ixlos ma'nosida ham kelgan ibodat ma'nosida ham kelgan saqlanish ma'nosida ham kelgan xavf ma'nosida ham kelgan hamma ma'nolarda taqvo bor musulmonlarning hayotini barcha tarafida taqvoni ko'rish mumkin ana taqvo ana shunday buyuk bir maqom hisoblanadi har bir mo'min musulmonda taqvo maqomidan farz qilingan tarafi bo'lishi lozim lobud majburiy u yog'iga yana ortiqcha qilsa o'zini fazli oshib boraveradi ana qur'oni karimda 175 ta oyatda kelgan bo'lsa mana uni hammasini o'qib tarjima qilib aytib berishni imkoni yo'q biz shu suhbatlarimizdagi kabi bir nechta qisqa qisqa oyatlar bilan chegaralanamiz أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله تعالى أيتادك يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا إيمان كيرتيرغانلار الله كا حقيقي تقوى قرينر أنا شندا سيزلر فقط وفقط مسلمان حالينيزدا أولاسيزلر أنا جاب شو نتيجة شو Allohga haqiqiy taqvo qilgan bandaga iymon bilan ketish va'da qilinyapti. Musulmon holida o'lish ta'kidlab aytilyapti. Bu haqiqiy taqvo qanday bo'ladi? Desa, shu oyati karimaning tafsirida Islom ummatining ilm dengizi Qur'onning mufassiri laqabini olgan buyuk sahobiy Abdulloh ibn Abbos aytadilarki, Allohga haqiqiy taqvo qilish, Allohning aytgan barcha amrlarini o'rinlatish va qaytargan barcha qaytariqlaridan qaytish. Ana shu haqiqiy taqvo bo'ladi. Ana ko'ryapsizmi, bu yerda kiyim yo'q, yo'q, joy yo'q, makon yo'q, Allohning amri bor. Buyrug'i bormi? Ixlos bilan qiladi. Qaytarig'i bormi? Ixlos bilan qaytadi. Ana o'sha taqvo. Ana shu orqali banda o'zini do'zaxni o'tidan saqlaydi. Taqvoni saqlash ma'nosi shu. Mana shu holatda bo'lishi kerak. Taqvo nafaqat oxiratda musulmon bo'lib olish, jannatga kirish ma'nolari, balki bu dunyoni xayr barakasiga ham taqvo shart, lozim, lobud. Taqvo bandaga mana shu bugungi 5 kunlik hayotida ham boshqalar kutolmaydigan, boshqalarga bo'lmaydigan fazlni olishi mumkin. Alloh taolo aytadiki, "Va man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan va yarzuqhu min haythu la yahtasib." Kim Allohga taqvo qilsa, Alloh u bandaga qiyinchiliklardan chiqib ketadigan yo'lni o'zi ochib qo'yadi. Va banda o'ylamagan tarafdan rizqini berib qo'yadi. Qarang, boshiga mushkul tushgan bo'lsa, taqvo qilsa. Demak, mushkulini Alloh o'z-o'zidan ochib qo'yadi. O'zi bilmaydi banda qayerdan keldi ochilgan.
rizqini ham keng qilib qo'yadi. U rizq qayoqdan kelyapti, bandani o'zi bilmaydi. Buni sababchisi taqvo. Allohga taqvo qildimi? Inshaalloh Alloh haligi bandaga chiqish yo'lini, osonlik yo'lini qilib qo'yadi va rizqini bandaning o'zi o'ylamagan tarafdan tayyor qilib qo'yadi. Ulamolarimiz mana shu oyatga juda katta e'tibor bergan, alohida bunga tafsirlar qilgan, aytilgan hammasi ko'p vaqtida talab ilmlar, ba'zi bir mahbub kishilar bizga nasihat qiling, bizga doim amal qilib yuradigan biror gap ayting deyishib qoladi. Men doim shuni aytaman. Va man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan va yarzuqhu min haythu la yahtasib. Yodlavoringlar. Ma'nosini bilinglar. Shuni mahkam o'zingizlarga shior qilib olinglar. Inshaalloh hammasi yaxshi bo'ladi. Haqiqatan taqvoni mahkam ushlagan odamni Alloh taolo bu dunyodagi, mana shu dunyo hayotidagi holatiga baraka kirgizib qo'yadi, osonlikni yurgizib qo'yadi. Buni har bir odam o'zi tajribasidan o'tkazib bilishi ham mumkin. Hech qanaqa qiyinchiligi yo'q. Ana taqvoni yana kengroq tushunish harakatida bo'ladigan bo'lsak, hozirgi vaqtda odamzod dunyoni hammasini oladigan bo'lsak, bir-birini fazlini surishtirganda o'rnatadigan tarozilari har xil bo'ladi. Ba'zi bir qavmlar odamning afzali kuchligi deb tushunadi. Yana bittasi moli dunyosi ko'pi deb tushunadi. Ba'zi bir jamiyatlarda odamning fazlini tanasini rangiga qarab belgilanadi. Oq tanli odamlar afzal, qora tanlilar afzal emas, ular odam o'rinda emas, itdan battar, bunaqa narsalar doim bo'lgan. Mana shu hozir hammaga biz yetakchimiz deb maqtanayotgan Amerikada shu qonun bo'lgan. Shu ba'zi bir o'sha oq tanlilarni kiradigan joylariga, oshxonalariga bu yerga qora tanlilar va itlar kirmaydi deb yozib qo'yardi oldin. Qora tanlilarni odam o'rinda ko'rishmasdi. Bu narsa boshqalarda ham bor. Yana shunga o'xshagan odamlarni fazlini o'lchaydigan, qadr qiymatini qaysi biri afzal degan savolga javob beradigan masalalarda turli tuman narsalar bor. Lekin Qur'oni Karim, Islom, Alloh mana shu yerda ham o'lchovni taqvoga aylantirgan. A'uzu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'indallohi atqakum. Ey odamlar, deydi Alloh taolo. Odamlar deyapti, musulmonlar, mu'minlar emas. Odamlar, hamma odamlar. Biz sizlarni bir erkak, bir ayoldan yaratdik. Ya'ni boshida bitta erkak, bitta ayol bo'lgan. Shulardan odam zoti taralgan. Va ja'alnakum shu'uban va qabaila. Sizlarni xalqlar va qabilalar qilib qo'ydik. Ko'payib, ko'payib borib xalqlarga aylandi, qabilalarga aylandi. Xo'p, o'sha odamlarni xalqlar, qabilalar bo'lishi, ranglarini turlicha bo'lishi, tillarini turlicha bo'lishi, shakllarini turlicha bo'lishi, tasavvurlari hammasini turlicha bo'lishini maqsadi nima ekan? Lita'arafu, bir-birlaringiz bilan tanishishingiz uchun. Hamma bir xil bo'lsa qiziq yo'q. Lekin har xil bo'lsa, palonchilar boshqacha ekan, borib tanishaylik. Pistonchilar bunaqa ekan, ularni ko'raylik. Qiziq bor, bir-bir bilan musobaqa bor, bir-bir bilan aloqa, har xil holatlar bor. Demak, Alloh taolo odam zotini yaratib, ularni dunyoga taratib, turli xalqlar va qabilalar, millatlar, elatlar qilib qo'yishidan maqsadi bu odamlar urushsin uchun emas. Bu odamlar bir-birini zulm bilan azoblasin uchun emas. Bir-birini kamsitsin yoki haqoratlasin yoki boshqa-boshqa hech qanaqa yomonlik yo'q. Faqat yaxshilik,
ma'rifat bor. Bir-birlari bilan ma'rifat hosil qilinsin. Bir-birlari bilan yaxshilik yo'lida va taqvo yo'lida hamkorlik qilsinlar. Ana shu. Hamma bir. Endi hamma bir bo'lib turavermaydi, bir fazlini ham o'chadigan narsa bo'lsa kerak desa, inna akramakum indallohi atqakum. Ana sizlarni Allohning huzuridagi eng mukarram bo'lganingiz taqvosi ko'pingizdir. Ana odamning taqvosiga qarab fazli Allohning huzurida o'lchanadi. Ana shu taqvoli inson, taqvosi ko'p inson qora tanli bo'lsa, badbashara bo'lsa, nasli nasabini tayini yo'q bo'lsa, mol puldan hech narsa bo'lmasa ham Allohning oldida eng afzal inson o'sha. Allohning o'lchovi shu. Xuddi shu ma'nolar payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning hadislarida ham bor. La fadla li arabiyyin ala ajamiyyin wala ala wala lil aswadi ala al aswad abyad ala al aswad illa bit taqwa. Arabni ajamni ustidan fazli yo'q, ustunligi yo'q. Oqning qorani ustidan ustunligi yo'q, fazli yo'q bo'lsa ham taqvo bilan bo'ladi. Ana taqvo insonning qadr qiymatini o'lchovi. Insonni fazlining o'lchovi. Insonni Alloh taoloning huzuridagi qadr qiymati, karomatini, hurmatini, ehtiromini o'lchovi hisoblanadi. Ana shuning uchun siz bilan biz mu'min musulmonlar barchamiz taqvoni o'zimizga lozim tutishimiz kerak. Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomning hadislarida bu narsa o'zlari taqvodorlarning imomi bo'lganlar, uni hech nimasi yo'q. Hadislarida ham turli sohalarda taqvo bo'lishini ko'ramiz. Sahobalardan biriga vasiyat qilib Rasul akram alayhissalotu vassalom aytadilarki, ittaqillaha haythuma kunt va atbi'is sayyi'ata alhasana va khaliqin nasa bi xuluqin hasanin. Qayerda bo'lsang ham taqvoni lozim tut. Qayerda bo'lishingdan qat'iy nazar. Qayerda bo'lsang ham Allohga taqvo qil. Bu muhim narsa. Ana undan keyin bir bilib bilmay xato qilib qo'ysang, yomonlik ish qilib qo'ysang, orqasidan shuni yuvadigan yaxshilikni tezda qil. Haligini yuvib ketsin. Tashab qo'yib ketma. Va odamlarga go'zal axloq bilan muomala qil. Ana bu yerda birinchi o'ringa Rasul akram alayhissalotu vasallam taqvoni qo'yibdilar. Boshqa bir hadisda aytiladiki, su'ila Rasululloh sallallohu alayhi vasallam an aksari shay'i allazi yudkhilun nasa al-jannata. Qala taqvalloh va husnul xuluqi. Rasul akram alayhissalotu vasallamdan so'raldi. Odamlarni jannatga ko'p kiritadigan narsa nima? Dedilar, Allohga taqvo qilish dedilar. Va husnul xulqli bo'lish dedilar. Ana jannatga ko'p kiritadigan narsa ham shu ekan. Boshqa bir hadisda Rasul akram alayhissalotu vasallam aytadilarki, "Man kanat lahu thalathu banatin aw akhawatin aw bintani va ukhtani" fa ahsana ilayhinna wattaqallaha fihinna dakhala aljanna. Endi e'tibor beringlar. Kimning 3 ta qizi bo'lsa yoki 3 ta singlisi bo'lsa yoxud 2 ta qiz yoki 2 ta singil bor. O'sha odam ularga go'zal muomala qilib yaxshilik qilsa-yu ularni haqida Allohga taqvo qilsa jannatga kiradi. Qizni haqida, singilni haqida Allohga taqvo qilsa. Ko'ryapsizlarmi taqvoni kengligini? Qizini haqida qanaqa qilib Allohga taqvo qiladi? O'sha qizni yaxshi boqadi, yaxshi tarbiyalaydi, iymonli, e'tiqodli qiladi, odobli qiladi. Qiz bolasan deb haqorat qilmaydi, uni haqqini paymol qilmaydi. Ham jismoniy ham ruhoniy tarafdan odobli axloqli qilib go'zal bir qiz qilib yetishtiradi yoki singlisini.
ana shunga mukofot tarzida jannatga kirish bo'lyapti va buni Allohning yo'lidagi taqvo deb atalyapti. Boshqa bir misol. Sahobalardan birlari keldilarda aytdilarki, "Ya Rasululloh, ana uridu safara awsini." Allohning rasuli, "Men safarga chiqmoqchiman, menga bir tavsiya qiling, aytadigan gapingiz bo'lsa ayting," dedilar. Safarga chiquvchiga nima deb aytilishi mumkin? "Oy borib omon keling, safaringiz bexatar bo'lsin," deymiz biz. Lekin Rasululloh aytdilarki, "Ittaqillah." Alayka bi taqvalloh. Allohga taqvo qil dedilar. Birinchi aytgan gaplari shu bo'ldilar. Alayka bi taqvallohi va bit takbir ala kulli sharafin. Sen o'zingga taqvoni lozim tut va har bir tepalikka ko'tarilganingda Allohu akbar deb takbir ayt. Chunki odam yuqoriga ko'tarilsa havoyi bo'ladi. Ozgina o'zini boshqacha sezib qoladi. O'shunda Allohu akbar desa o'zini kimligi bilinadi, joyiga tushadi. Shuning uchun har bir tepalikka ko'tarilganda Allohu akbar deyishni yo'lda Rasul akram alayhisolatu vasallam tavsiya qilyaptilar. Haligi odam xo'p deb jo'nab turib ketuvdilar, orqasidan Rasul akram alayhisolatu vasallam duo qildilar. Alloh uni safarini bexatar qilgin. Yerni unga yaqin qilgin, ya'niki yaxshi bo'lsin safari, oson ketsin degan ma'nodagi duoni qildilar. Mana shu haqiqatlar hammasi taqvoni siz bilan biz mu'min musulmonlarning hayotimizda bu dunyomiz va oxiratimiz uchun qanchalik ahamiyatli narsa ekanligini ko'rsatadi. Ba'zi bir odamlar ko'proq shu ilmlari mukammal bo'lmagan bo'lsa kerak, taqvo so'zida, haqida yoki qandaydir bir ko'rsatilayotgan faoliyatlar to'g'risida siz palon ishni to'g'ri qilmadingiz, palon degan bir e'tirozlar bildirsa, payg'ambar alayhisolatu vassalom at-taqvo ha-huna degan ekanlar. Taqvo bu yerda bo'ladi, bu ishlarga e'tibor bermaydinglar degan gapni aytishadi. Yo'q, taqvo bu yerda bo'lsa, bu yog'ini tuzatish kerak. Haqiqiy taqvo insonning qalbida bo'ladi, to'g'ri. Taqvo qalb amali, bu ham to'g'ri. Lekin bu qalbga o'rnashib tiklangandan keyin egasini taqvoga munosib tashqi amalini qilishni talab qiladi. Aytayapmizmi, sifatlar o'z-o'zidan shu narsani qilishga odatlanib qoladi, maqom bo'ladi. Ana, mana shu tarafini unutmasligimiz kerak. To'g'ri, taqvo qalb amali, lekin qalbga o'rnashgan taqvo o'z egasini sirtqi amallarini ana shu taqvoga munosib bo'lishini ta'minlashi kerak. Modomiki u narsa bo'lmayaptimi, taqvo chatoq ekan. Nuqsoni bor ekan. Yoki umuman yo'q ekan. Ana bu narsani ham biz unutmasligimiz kerak. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni taqvodor bandalaridan bo'lishimizni nasib etsin. Shukr nima deb savol berib, hozir javob oladigan bo'lsak, hamma Allohga shukr qilish, minnatdorchilik bildirish, ozgina dars o'qiganlar bo'lsa, hamd aytish deyishadi xolos. Bu bir narsani nomini bilish deyiladi bu. O'zini mohiyatini, tafsilotini, haqiqatini bilish emas. Bu xuddi haligi ko'pchilik benamoz yurgan vaqtida namoz nima desa, kuniga 5 vaqt namoz o'qiydi, tahorat qiladi degandek gap. Nomini biladi, o'zini bilmaydi.